Assalomu alaykum ustoz. Tazkiratul Avliyo kitobida Mansur al-Halloj haqlarida hikoya kelgan. U kishining mashhur gaplariga qattiq e'tirozlar bo'lgan ekan. Savolim shuki, Hazratning anal haq degan so'zlarining asl hikmati qanday bo'lgan? Javobingiz uchun rahmat. Mansur al-Halloji anal haq degan so'zlari bo'lgan. Bu so'zlari xuddi o'sha hamma kitobda yozilgan ixtiloflar. Buni aniq hech kim ayta olmaydi. Mansur Halloji anal haq degan so'zlari anal haq degan men haqman, ya'ni men xudoman degani. Buni shunaqangi bir tariqat yo'lida shunday maqomlar borki, ba'zi birlar oqlashadi buni. Bu xo'p o'zini bilmay qolishlik holati deyiladi. Ya'ni o'zidan ketib qolish holati, xushida o'zida bo'lmagan holatda ba'zi bir so'zlarni aytib yuborishlik ularda bo'ladi. Shunaqangi zikrga berilib ketadi, borib o'zini boshqara olmay qoladi, yiqiladi, og'zidan ko'piga keladi ba'zi birlarni, ba'zi birlar u bu so'zlarni aytib yuboradi va hokazo. Ana shunday paytda qozi xonani, ya'ni hukm chiqaradigan shar'iy qozilarning vazifasi shu so'zni aytgan odam o'ziga kelganidan keyin sen shunaqa so'zni aytding, shu so'zingga izoh ber, aks holda bu so'zing kufur deb aytadi, ogohlantiradi. Izoh bermasa qamab qo'yadi. Qamab qo'yib izoh bergunigacha uni ta'zir beradi. Izoh berishdan bosh tortsa, ma'lum bir kundan keyin qozi uni o'limga mahkum qilishi mumkin, ya'ni murtad sifatida. Mansur al-Halloj shunaqa bo'lgan, o'limga mahkum qilingan. Chunki so'zga izoh bermagan. So'zga izoh bermagan, lekin tariqat ulamolari ba'zi birlari Mansur al-Hallojni oqlashadi. Mansur al-Halloj to'g'ri aytgan deydi. Anan haq, ya'ni men xudoman deganda Alloh taoloning hadisi qudusisi bor-da. Hozir hadis qudusining matni to'liq esimda yo'q. U yerda aytiladiki, agar Allohga haqiqiy taqvo qilib muqarrab banda bo'lsang, Alloh aytadi, men seni ko'rar ko'zing bo'laman deydi. Men seni eshitar quloqing bo'laman deydi. Men seni gapirar tiling bo'laman deydi. Allohning o'zi aytgan hadis qudusida. Mana shu hadislarni ular dalil qiladida, men deydi shu maqomga erishdim. Haqiqatda taqvoni ushladim, Allohga muhabbatim, ishqim baland deydi. Meni gapirar so'zimda endi xato yo'q, gunoh yo'q deydi. Qulog'im deydi yaxshilikdan boshqa narsani eshitmaydi deydi. Ko'zim yaxshilikdan boshqa narsani ko'rmaydigan bo'lib qoldi deydi. Men haqman deydi. Shunaqa so'zni aytaveradi. Endi shu so'zga izoh berish kerak-da ular. Izoh mahkamaga tortilgan paytda izoh berib, men shu hadis sharhini nazarda tutganman. Men ya'ni bilib turib bir gunoh ma'siyatni sodir etmaydigan holga kelganman men. Unaqa o'zimni o'zim bir ishni qilib qo'yadigan odam emasman men. Shariatni to'liq mukammal tushunib yetib, alhamdulillah bu borada ma'lum bir maqomga ko'tarilib, o'shancha shu so'zni aytib yorganman. Bu meni haliginaqa o'zimdan ketgan holatda aytgan so'zim degan ma'noda izoh bersa, joni saqlab qolinadi. Ammo izoh bermasa-chi, qozi uni o'limga mahkum qilishga haqqi bor. Mansur al-Hallojni o'limga mahkum qilgan qozini shar'an biz to'g'ri hukm qilgan deymiz. Chunki u odam so'ziga izoh bermaganlar. Ammo bu bilan biz Mansur al-Hallojni qoralab haqoratlamaymiz. Biz uni bilmaymiz nima bo'lganligini, Allohning oldida o'zlari javobini beradilar. Bu narsa boshqa bir voqeada ham bo'lgan. Bir vali zot bir shaharga boribdilar. Shaharga borib bir sartaroshga kiribdilar. Sartaroshga kirganlarida sot soqollarini og'izdirib undan qilayotsa, sartaroshcha o'zidan ketib qolar ekan. O'zidan ketib, haligi odam duq bo'lsa qolgan, so'yib yuboraman, undoq qoraman deydi ekan. O'sha jinni sartaroshxonada bir qancha odam bor. Haligi vali zot aytdilarki, Robbun nas taxti aqdami debdilar. Odamlarning Robbisi meni qadamimda ostida debdilar. Haligi eshitib turgan odamlar hayron bo'lib ko'tar qilib qoziga topshirib yuboribdi. Mana bu odam shunaqa deyapti. Desa qozi so'rabdi. Nimaga Robbun nas taqdi aqdami? Odamlarning Robbisi meni oyog'imni ostida deb aytding. Shunga izoh bergin desa, izoh bermabdi. O'limga mahkum qoribdi qozi. Izoh so'raganda izoh bermaganda buni javobini degan palon-palon-palondiqa voqea bo'ladi, o'sha yerda bir odam keladi, o'sha odamdan so'rab bilib olasan degan. Izoh bermagan, oxiri keyin qozi uni o'limga mahkum qilib yuborgan. Oradan bir qancha yillar o'tib, boshqa bir shahardan shunaqa bir vali zot yana shu shaharga kelib qopti. Kelib qolgan paytida haligi qozlar hayot ekan,
shunaqa shunaqa bo'lgan edi, shu odamdan bir so'rab ko'raylik, ja shu odam vali deyishadi, bu Allohga yaqin muqarrab banda deyishadi, sahobi karomat deyishadi. Balki shu so'zi muammoni javobini shu odam bilar deb so'rab ko'ribdi. Shunaqa bo'lgan edi bir paytlar, shunaqa bir odamni o'limga mahkum qorilgan. Shuni gapiga siz javob topib bera olasizmi desalar, nima degan? Robbun nas taqta qadami. Odamlarning Robbisi meni qadamim bosdi degan. Desa shu so'zni qayerda aytgan debdi. Abortdi, mana shu joyda aytgansa, shu joyni kavlanglar debdi. Kavlasa xum xum tilla kumushlar javharlar gavharlar chiqqan ekan. Mana shu odamlarning Robbisi shu. Odamlar shunga sig'inib ketadi. O'sha vali zot shuni nazarda tutgan. Odamlarning xudosi meni oyog'imda ostida. Deb shu yerda xazina bordagi ishora qilgansizlar, tushunmagansizlar deb izoh bergan ekan. Haqiqatda odamlarning xudosi hozir mol-u dunyoda. Robbisidan ko'ra mol-u dunyoni ko'proq eslaydida. Ana shunaqa ulug'larning shunaqa so'zlari bo'ladi. Bunaqa so'zlarni oddiy odamlar tushunib yetmaydi. Tushunib yetmaydi-da, gohida o'limga mahkum qoradi, gohida kufrga mahkum qoradi. Hukm va hokazo va hokazo. Shuning uchun bunaqa ulug' o'tgan zotlarni so'zlarini mulohaza qilish, so'zlari haqida bir fikr izoh berish bizga emas. Men ular to'g'risida sukut saqlayman. Chunki ixtilofli fikrlar bor-da. Ba'zi bir ulamolar Mansur Hallojni oqlashgan, ba'zi bir ulamolar qoralashgan. Ikkala tarafni ham o'qiganman ma'lumotlarini. Men bir tarafi g'olib falonaqa deb ayta olmayman. Shuning uchun bu borada sukut saqlaganimiz yaxshi. Chunki sukut saqlash eng najot yo'li. Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytganlar: "Gapirib ko'p nadomat qildim, ammo sukut saqlab hech nadomat qilmadim" deganlar. O'shaning uchun biz ham bu to'g'risida sukut saqlab qo'ya qolamiz.